kimyoviy bog'lanishlar 9 test metal kovalent va ion bog'lanishli moddalar ketma ketligi berilgan qatorni toping Xo'p, birinchi javobda metal berilgan bo'lish kerak birinchi modda metal, keyingi modda metalmas va metalmas bog'lanishli kovalent bo'lish kerak va oxirida metal va metalmas o'rtasidagi ion bog'li modda bo'lish kerak a variantni tahlil qilib chiqamiz demak ruh metal vodorod ftorit metalmas va metalmas kovalent ammiak bo'sa metalmas va metalmas kovalent kovalent bo'ladi demak ruh esa metal bo'ladi bu yerda oxirgisi ion bo'lmaganligi uchun mana bu xato bo'ldi b variantni tahlil qilib chiqamiz demak kumush berilgan metal bog'lanish no ikki berilgan metal emas metal emas bu kovalent bog'lanish va stronsiftorit berilgan metal va metal emas ion bog'lanish

SX plastik oltingur demak bu barcha oltin gur tatumlari o'rtasida kovalent bog' bo'ladi va oxirgi kaliai ion bo'g' bo'ladi birinchisi faqat to'g'ri kelmadi bu ion bo'lib qoldi metal bo'lishi kerak edi o'shaing uchun s variant xato bo'ldi hozircha b variant to'g'ri kelyapti d variantga qaraydigan bo'lsak qo'rg'oshin berilgan bu metal Metal -maz, metal -maz. Da, a, va ftor berilgan metal bu metalmas metalmas ftor molekulasida kovalent bog' bo'ladi va oxiridagi mana bu arsenat kislotada kovalent bog' bor faqat metal metalmas bo'lmaganligi uchun ion bog' yo'q va mana shu oxirgisi evaziga xato bo'ldi bu arsenat kislotada ion bog' bo'lmaganligi uchun xato bo'ldi d javob va b javobni olamiz b javob to'g'ri javob hisoblanadi